Tark etmoqda. 10 kishi bo'lib qoldik. Endi tushunarli nima deyapti Ismoilov. Bo'ldi, boshqa gapim yo'q deyapti Islom Islom Ismoilov. Zarba berilsa kerak, chunki tashqarida edi. Va endi bunisi ko'p. Nima bu, do'stlar? So'nggi umid foli deb baholandi. Ha, hakamga topshirmoqda Ismoilov. Penalti! O, Shammari. Urashamiz. Zarba! Gol! Do'stlar! 1-0 O'zbekiston oldinda. Urgan Saudiya. Hasanov Zo'r o'tdi. O'tdi, ichkariga kirdi. Yo'q, Kirdi. kirdi. Darvoza bo'sh. Gol! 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 Do'stlar! Yoningizda kim bo'lsa, tabriklang. Qahramonlik bilan, misli ko'rilmagan qahramonlik bilan O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi g'alabaga erishdi. Voy do'stlar, qanday tarix yozildi. Bu futbolchilar boshqacha futbolchilar.